بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس سلسلة صحبة دارمزنا Allah subhanahu ve taala'nın nefs-i pak bendelere yüksek sıfatlar ve makamlar bilen sıfatlengen sahip bulgen bendeler nefs payetkiliği semereleri kandayı buluşu ve bu semerelerini hayatta tatbik kılınışı orası da oxirgi suhbatlarimizda bir necha suhbatlarni o'tkazdik. Alloh subhanahu va taoloning bandadagi haqlari, musulmonlarning musulmonlardagi haqlari, ota-onaning farzandlardagi haqlari kabi huquqlarni bayonini qildik. Bugungi suhbatimizda Allah subhanahu wa ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde farzandning ota-onadagi haqlari to'g'risida ojizona bir sohbat yuritishga harakat qilamiz. Farzandlar, yosh avlod har bir qavmning, millatning, elatning kelajagi hisoblanadi. Shuning uchun inson jamoasi borki o'zining sulolasi kelajak avlodini tashvishini qiladi, qayg'usini qiladi. Ularni yaxshi bir saviyada bo'lishi, yetuk insonlar bo'lishi uchun turli chora-tadbirlarni qo'llaydi. Chunki har bir jamiyatni kelajagi ana shu o'sib kelayotgan yosh avlodga bog'liq bo'ladi. Kelajak o'shilarni qo'lida qoladi. Har bir millatni, elatni, vatanni, yurtni obro'sini saqlash ham yoki teskari ma'nosi ham ana shularga bog'liq bo'lib qoladi. Shuning uchun qadimdan inson jamiyatlarining barchasi o'zlarining avlodlari, farzandlari haqida qayg'urish, turli choralar, tadbirlar ko'rish ma'nolarini qo'llashib kelgan. Sog'lom avlod uchun, kelajak avlodning baxti uchun va shunga o'xshagan turli chora-tadbirlar, boshqa demak ishlarni yo'lga qo'yishadi. O'z-o'zidan mana shu masala kelajak avlodning tarbiyasi yoki ularning qayg'usi, tashvishi haqida bizning dinimiz ta'limotlari nimadan iborat? Siz bilan biz mu'min musulmonlarga bu borada qanday ko'rsatmalar kelgan degan savol yuzaga chiqadi. Boshqa hayot sohalari kabi bu masalada ham bizning dinimiz dunyodagi eng mukammal, eng to'liq va eng baxt-saodat ta'minotini kafolatini olgan ta'limotni taqdim qilgan. Bizning dinimizda farzand uchun, kelajak avlod uchun qayg'urish, uni tashvishini qilish, uni haq-huquqining himoyasi hali farzand dunyoga kelmasdan avval boshlanadi. Balki farzandni hali ota-onasi qo'shilmasdan avval boshlanadi. Har bir farzand deyiladi bizi dini ta'limotlarimizda. O'ziga munosib ota va onalik bo'lish haqqiga egadir. Bu haqni ta'minlash esa uning bo'lajak otasi va onasining zimmasiga yuklatilgandir. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlarining hadislaridan birida aytadilarki,
تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. نطفة لرنجز اچن أروغلك لرنجز اچن اختيارنا يخشقلي چونك عرق كوچب اتوچدر ديدلر. دمك آيلا خرماخش برغن ياش يگد قزلر بوراجك اتا و آنالر uylanish, nikohlanish qayg'usida yurganda faqat o'zining shaxsiy manfaatini, lazzatini, rohatini, farog'atini o'ylamasdan bo'lajak farzandiga munosib ota va munosib ona tanlash mas'uliyatida ham bo'lishadi. Tokim ulardan tug'ilgan farzand o'zining otasi bilan, onasi bilan faxrlanib yuradigan darajada bo'lsin. Tengini topsin. Odam ko'rsa havas qiladigan mukammal bir insonni o'ziga umr yo'ldoshi qilib tanlasin va farzandini ana shu yerdan tashvishini qilsin. Chunki dedilar Rasululloh irq ko'chib o'tuvchidir. Ya'niki odamni irqida bor narsa bolasiga o'tadi. Otadan, onadan o'g'il qizlariga o'tadi. Hamma narsa o'tadi. Mana hamma farzandlar ota-onasini shakli shamoilidan, husni jamolidan, ko'rinishidan va fe'li atvoridan namuna ma'lum bir darajada o'tgan. Kimgadir ko'proq, kimgadir o'rtacharoq, kimgadir ozroq, lekin baribir o'tadi. O'tish bor. Tana tuzilishi ham, tanasini rangi ham, husni jamoli ham, xulqi atvori ham hammasidan bor. Hozirgi kunda ba'zi joylarda jamiyatlar mehr ko'rsatib, insonparvarlik ko'rsatib, mayub, nuqsonlik tug'ilgan bolalar uchun bir muassasalar ochib qo'ygan. Ko'rsangiz, haligi bolachalarga rahmingiz keladi. Tuzilishlari buzuq. Odamni to'liq bir shakli yo'q. Aqli hushlari ham shu darajada. Ko'rgan odamni rahmi kelmasdan iloji yo'q. Tug'ilishdan shunday tug'ilishgan. Bular nimaga bunaqa tug'ilib qoldi deb o'sha yerdagi mas'ullardan so'rasalaringiz, bularning ota-onalari aroqxo'r, nashavand, sog'lig'ini yo'qotgan, o'zini o'zi zulm qilib, mashinaqa yo'llarga, yomon yo'llarga kirib ketgan odamlar deb aytishadi. Ana o'shilardan bolalar suxonda tug'iladi. Ana shu e'tibordan demak, oila qurayotgan kishilar sog'lik salomatligi joyida, jismida bir nuqsoni, bir nafrat qiladigan nimasi yo'q, xulqi atvori, odob axloqi, dinni diyonati rozi bo'ladigan darajada insonni tanlash majburiyatida bo'ladi. Bu bo'lajak bolaning haqqi. Mana shu tarafdan e'tiborsizlikka yo'l qo'ygan inson keyin bolasini haqqini ado qilolmasdan, demak, nuqsonga yo'l qo'ygan, haqqini poymol qilgan bo'ladi. Farzandlarning ikkinchi buyuk haqlari nasab haqqi. Har bir tug'ilgan farzand o'zining nasabini bilish va u bilan faxrlanish haqqiga egadir. Nasabsiz qolish og'ir nomus nuqsondir. Tug'ilgan bolalarning haqqini, huquqini poymol qilishdir. Umr bo'yi xijolat bo'lib yurib, mana otamni tayini yo'q, onamni tayini yo'q, haromdan bo'lganman degan ma'nolarni umuman ravo ko'rmaydi bizning dinimizda. Shuning uchun bolani orttirishda halol pok yo'l bilan, shariatni yo'li bilan juda go'zal bir tarzda, demak, bo'lishini harakatida bo'lish kerak. Zotan oila qurish, er-xotin bo'lishdan ko'zlangan bosh maqsadlardan biri ham nasl qoldirishdir. Ana shu nasl birinchi qoidaga binoan sog'-salomat bo'lsin, ikkinchi qoidaga binoan halol pok, nasabi bor, nasabi bilan faqirlandagon bo'lsin. Mana shu haqlarni bolalarni mahrum qilib, ularni umr bo'yi bir xijolatda yuradigan qilishga sabab bo'lgan ota-ona albatta bolasini haqqini poymol qilgan katta gunohkor bo'ladi.
Allah nasib qilib, tengini topib, halol pok nikohlanib, demak, yashay boshlagan bo'lsalar, Alloh farzand berib, farzand tug'ilar ekan, ana o'sha farzandni tug'ilishi bilan, o'zi bilan qo'shilib, haq huquqlari ham tug'iladi. O'sha haqlardan birinchisi emish haqqi. Har bir tug'ilgan farzand o'zini, onasini qonib emish haqqiga egadir. Farzandni ana shu tarzda emizish onaning burchi, farzand va onaning ta'minoti otaning burchi hisoblanadi. Alloh ko'rsatmasin, qaysidir bir sababga ko'ra ona emizish imkoni bo'lmasa, ana ota boshqa emizuvchi topib bolasini emdirishi, emizishi, o'shini ta'minlashi vojib, majburiyat hisoblanadi. Bu haqni farzandlarga, yangi tug'ilgan go'daklarga Alloh subhanahu va taoloning o'zi mo'jiz kitobi, qiyomatgacha mo'jiza bo'lib qoluvchi kitobi Qur'oni Karimda e'lon qilib qo'ygan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Kim emizishni to'liq va tamom qilmoqchi bo'lsa, onalar bolalarini 2 yil to'liq emizurlar, dedi Alloh taolo. Hozirgi kuni tibbiyoti kashf qilyapti deb maqtanyapti. Bizdagi 1500 yil oldin aytilib qo'ygan haqiqatni. Nimani kashf qilishibdi? Kashf qilgani shuki, har bir bola o'zini tuqqan onasini emsa, sog'lom bo'lar ekan. Chunki onaning dastlabki sutida, og'iz sutida immunitet deb ataladigan hozirgi manoa, qarshi kasalliklarga qarshi kurashuvchi malakani hosil qiladigan moddalar bor ekan. Bolani emizishni o'zi mo'jiza. Dastlab, demak, farzand ko'rayotgan kelinlarda sut bo'lmaydi. Farzand tug'ilib, yig'isini ovozi chiqqanda sut keladi ki. Sut, demak, o'sha tug'ilganiga 1 soat, yarim soat bo'lgan murg'ak go'dak emsa, o'shini to'ydirguncha keladi, qolgani yo'q. Ichi to'la haligidaqa insonga foydali modda. Immunitet boshqalarini hosil qiladi. Ertasiga bola kattaroq bo'lib, kechagidan bir hoplam ortiqcha emadigan bo'lsa, sutdan bir hoplam ortiqcha keladi. Endi nega shu, bir haftadan keyin shu, bir yildan keyin katta bo'lib qoladi, bola endi ko'proq emadi, yana ko'p kelaveradi. Uni onani o'zi boshqara olmaydi. Alloh taolo beradi. Ana shu e'tibordan, demak, onani suti emizishni Alloh taolo haq qilib qo'ygan bolalarga. Bu haqdan birov mahrum qilishi kerak emas. Demak, buni to'la to'kis ado qilish kerak. 2 yil muddat so'nggi muddat. Lekin ungacha bola qonib, o'zi to'yib, ovqat yeydigan bo'lsa bemalol. Ajratilaveradi, boshqa bo'laveradi, lekin to'lig'ini 2 yil qilib belgilangan. Shariatning hukmlari shu 2 yilning ichida bo'ladi. 2 yildan keyin emsa ham emgan o'rniga o'tmaydi, razo ham sabit bo'lmaydi, boshqa hukmlar ham sabit bo'lmaydi. Bolalarni yana haqlaridan bittasi, har bir tug'ilgan go'dak o'zini go'zal musulmoncha ismiga ega bo'lish haqqiga egadir. Bu haqni ulardan hech kim man qila olmaydi. Ana shu ism bilan bolani ta'minlash ota-onaning burchidir, vazifasidir. Allohga bandalik va hamd ma'nolarini anglatuvchi, go'zal, ezgu orzu niyatlarini anglatuvchi, o'tgan azizlarimizni, sahobalar, sahobiyalar, bobolarimiz, momolarimizni go'zal ismlarini farzandlariga qo'yish musulmonlarning burchidir. Bu hazil ish emas. Buyuk bir haqlardan bir haq. Xalifa
Umar ibn Abdulaziz o'zi olim odam bo'lgan. Shuning uchun ahli ilmni huzurlaganiga juda ko'p chorlab turgan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarini yozishni ham shu kishi tashkil qilgan. Bunga o'xshash ilm sohasida u kishini o'zlari olim bo'lgani uchun juda ko'p tashabbuslari bor. Ana o'sha kishining majlislarida zamonaning allomalari jamlanib suhbat qurib o'tirishganida birlari aytgan ekanlar. Men azizlarimizdan eshitgan bir gapim borki, chala tug'ilib ism qo'yilmay dafn qilingan bola qiyomat kunida otasiga da'vo qiladi. Mani tug'ilganimda jonim bor edi, otam menga nom qo'ymagan deydi. Deyilgan. Demak, qiyomat kuni so'raladigan ishdan bu. Ana har bir farzand ota-onasidan haqqi shuki, ular bunga o'sha murg'akli joyida farzand hali o'zini ismini qo'ya olmaydi, hech narsani anglamaydi, bir parcha go'shtdan iborat bo'lgan paytda buyuk orzu, umid, Allohga ibodat, hamd ma'nolarini anglatuvchi ismlardan birini qo'yish kerak. Tokim farzand o'zini taniganda, esini topganda ismidan xursand bo'lib yursin, faxrlanib yursin. Yangi tug'ilgan farzandlarni ota-onadagi haqlaridan yana biri aqiqa haqqi. Oilaga kelib qo'shilgan yangi bir musulmon bosh evaziga Alloh halol qilgan hayvonlardan birini boshini kesib, xayr ehson qilib, Rasulullohning sunnatlariga muvofiq bir amal qilish ana shu, demak, ota-onani farzand oldidagi burchi, farzandlarni ota-onadagi haqqi. Hammamiz yaxshi bilamiz, bu sunnat amal. Qilgan odam savob oladi, imkoni yo'q bo'lib qilolmasa hech qanaqa aybi, nuqsoni yo'q. Bu ish ham xayrli ish. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari qilganlar va tavsiya qilganlar va hikmatini ham aytib berganlar. Al-ghulamu rahinun bi aqiqatihi. Tug'ilgan farzand aqiqasining garovidir. Ya'ni tug'ilgan farzandga yaxshi niyat bilan aqiqa qilinsa, o'sha farzandni sog'-salomat, tinch, omon, butun o'zishiga garov bo'lar ekan narsa. Tug'ilgan farzandlarni ota-onadagi haqlaridan yana bittasi o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytdirishdir. Buni ham Rasul akram alayhisolatu vasallam qilganlar, qilishni tavsiya qilganlar. Sahobalar aytadilarki, biz Rasul akram alayhisolatu vasallamning Fatimaning o'g'li Hasan ibn Alining qulog'iga namozga aytiladigan azonni aytayotganlarini ko'rdik, dedilar. Bu ham xayrli ish, yaxshilik, barakotlik ish. Farzand yangi tug'ildi, qulog'iga hali uncha-muncha ovozlar kirgani yo'q. Dastlabkisi Allohu akbar bo'lsin, shahodat kalimalari bo'lsin. Tokim bu farzand umri bo'yi faqat yaxshi narsalarni eshitib yursin degan orzu umid. Ikkinchidan aqiqaga o'xshab, buni ham xayri barakasi bu dunyoning o'zida yaxshiligi bor. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, qaysi bir tug'ilgan farzandga niyat bilan o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytdirilsa, unga ummi sibyon zarar qila olmaydi, dedilar. Ummi sibyon degani lug'atda bolalarning onasi degani, ya'ni go'daklarning onasi. Jinlardan bir toifasi shu nom bilan nomlanar ekan. U badbaxtlarni qilmishi shu go'daklarga tegish qilish ekan. Agar qaysi bolaning qulog'iga azon takbir aytirib qo'ysa, o'sha toifa bolani yaqiniga kela olmay qolar ekan. Demak, bu ham farzandlarni, murg'ak go'daklarimizni biz ota-onalardagi, bobo-momolardagi haqlari. Buni ham sharaf bilan ado etish kerak. Shuningdek, tug'ilgan farzandni tanglayini ko'tarish. Tanglay deganda bu tepa tarafni tanglay deydi ichidan. Demak, bir duogo'y odam o'ng qo'lini ko'rsatkich barmog'i uchiga shirinlik narsani surtib turib,
bolani og'ziga solib o'sha tepa tanglayiga tekizib duo qiladi. Buni ham Rasul akram alayhissalotu vasallam demak o'zlari qilganlar. Sahobalardan birlari aytadilarki, men o'g'lim tug'ilganda Rasulullohning huzurlariga olib bordim. U kishi olib bolani o'pdilar, Ibrohim deb nom qo'ydilar va tanglayini ko'tarib duo qildilar. Bunaqa holda har bir sahobani bolasida bo'lgan. Kimiki Rasulullohning huzurlariga olib borsa shu ishni qilganlar. Bu amalda ham haligi quloqqa azon va takbir aytgandek go'zal bir ramz, orzu, umid bor. Bu bola yangi tug'ildi. Tomog'idan turli ozuqalar o'tgani yo'q. Dastlabkisi halol, pok, shirin narsa, taqvodor, duogo'y odam tarafidan taqdim qilingan narsa bo'lsin. Toki bola umr bo'yi faqat halol, pok, shirin narsalarni tanovul qilib yursin degan niyat. Shuningdek tug'ilgan har bir farzand o'zining homiysiga ega bo'lish haqqiga ega. Go'daklik chog'ida homiyga muhtoj. Ya'ni hech narsa qila olmaydi, yotibdi-da bir parcha go'sht. Uni ko'tarish, yuvish, tarash, oziqlantirish, kiyintirish, boshqa qarashni amalga oshirish homiylik bo'ladi. Ota-onasi bor bo'lsa, ota-onasi homiy. Majburiyat o'shalarniki. Alloh ko'rsatmasin, goh vaqtda shu holatlar bo'lmay qoladi. Ana unday paytda yaqin qarindoshlardan bittasi homiylikka tayin qilinadi. Ana u majburiyat, u haligi muruvvat ko'rsatish emas. Majburiyat sifatida yelkasiga yuklanadi, u xohlaydimi, xohlamaydimi shu bolaga qarashi, yuvishi, tarashi, ozuqa bilan hamma narsasini joyiga qo'yishga majburiyatni yelkasiga oladi. Endi bola go'daklikdan chiqib bolalik davriga kirdi, kichkina bolacha bo'ldi. Ana o'sha bolacha bo'lgandan balog'atga yetgancha bo'lgan bosqichda umrini valiyga ehtiyoji bo'ladi. Ishini yuritib turadigan odam degani vali. Otasi, onasi demak tirik bo'lsalar ular vali. Bo'lmasa harakatiga o'xshab yana qarindosh urug'lardan vali topiladi-da, unga beriladi, u qaraydi, uni majburiyati. Bola qarovsiz qolmasligi kerak. Bolalarni kattalardagi, ota-onalardagi haqlaridan yana biri mehr, shafqat, muruvvat ko'rish haqqi bor. Kichkina bola borki, kattalardan mehr, muruvvat, shafqat ko'rish haqqi bor, bu haqni hech kim poymol qila olmaydi. Rasul akram alayhissalotu vasallam Aqra ibn Habis degan qabila boshliqlaridan biri bilan gaplashib o'tirgan edilar. Huzurlariga nabiralaridan birlari yugurib keldi, Rasululloh bolani olib, o'pib, quchoqlab erkaladilar. Shunda Al-Aqra ibn Habis aytdiki, "Mening 10 ta bolam bor, hali birortasini o'pganim yo'q" dedi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdiki, "Man lam yarham la yurham." Kim rahim qilmasa, unga rahim qilinmaydi. Boshqa bir rivoyatda irham man fil ardi yarhamka man fis samai. Yer yuzidagilarga sen rahim qilgin, osmondagi zot senga rahim qiladi. Bunga o'xshash hadislar nihoyatda ko'p. Avvallarim aytdik, man lam yuvaqqir kabirana va lam yarham sagirana va lam ya'rif haqqa alimina falaysa minna. Kim kattalarimizni hurmat qilmasa, kichiklarimizga rahim qilmasa, olimlarimizning haqqini bilmasa bizdan emasdir. Bolalarni otalardagi, onalardagi, kattalardagi haqlaridan biri adolat haqqidir. Bolasi ko'p ota-onalar barcha bolalariga bir xil munosabatda bo'lishlari kerak. Boshqa imkoni yo'q. Bu mol dunyo taqsimida bo'lsin. Misol uchun Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi.
Otam meni ko'tarib, dedilar u kishi kichkina bolaligimda ko'tarib, Rasul Akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga olib bordi. Va aytdiki, Allohning rasuli, siz guvoh bo'ling. Men molimdan buncha qismini mana bu Nu'manga berdim. Dedi. Shunda Rasul Akram alayhissalotu vasallam aytdilarki, qolgan bolalaringga ham Nu'manga berganingcha berdingmi? Dedilar, yo'q dedi. Shunda undoq bo'lsa, mendan boshqani guvoh qil dedilar. Adolatsiz ishga men guvoh bo'lmayman. Bu sharh endi Rasulullohga aytmaganlar bo'lganlar. Ana, demak mol bo'lsa, hamma bolalarga teng bo'lsin ekan, tirik holida. Merosni o'zi taqsimi bor, Alloh qilib qo'ygan. O'lgandan keyin qoladi g'alimi. Tirik paytida bir bolasiga bir narsa bersa, boshqalarini ham shuni adolatini qilsin. Adolat hatto munosabatlarda ham bo'lish kerak ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobai kiromlar bilan majlis qurib o'tirgan edilar. Bir sahobiyning huzuriga o'g'ilchasi yugurib keldi. Ota bolani ushlab, peshonasidan o'pib, o'ng sonini ustiga o'tkazib, quchoqlab o'tirdi. Rasululloh so'zlarida davom ettilar. Bir muddat o'tib, xuddi haligi odamni qizchasi yugurib keldi oldiga. Qizchasini ham peshonasidan o'pdi-da, haligi odam yerga o'tkazib qo'ydi. Shunda Rasululloh umumiy so'zdan to'xtadilar-da, agar qizingni ham o'g'lingga o'xshagan munosabatda bo'lganingda adolat bo'lardi dedilar. Shunda haligi odam darhol qizchani ham olib, chap soniga o'tkazib, uni ham xuddi o'g'lini quchoqlagandek quchoqladi. Ana endi bo'ldi. Dedilar. Mana shunday adolatsiz munosabatlar bolalarning murg'ak qalbida katta jarohat qoldirishi bor. Otam nimaga uni yaxshi ko'radi-yu, meni yaxshi ko'rmaydi. Onam nimaga unga falon narsani berdi-yu, menga bermaydi degan narsa qalbida qoladi, bora-bora bu narsa katta bo'lganda bir dardga aylanishi, oilani demak putur ketishiga yoki aloqalarini zaiflashishiga boshqa barcha holatlarga sabab bo'lishi mumkin. Ana shu e'tibordan bu narsalarga bizning dinimizda nihoyatda ziyraklik bilan qarash tavsiya qilingan. Mana shu hadislar hammalari shuning uchun kelgan. Bolalarni ota-onalardagi haqlaridan yana biri nafaqa haqqi. Balog'at yoshiga yetguncha har bir bolaning nafaqasi ota-onasiga, xususan otasiga vojibdir. U nafaqa halol pokdan bo'lishi shart. Nafaqa deganda bizda yashash uchun ketadigan sarf xarajat. Turar joy, oziq-ovqat, kiyim-kechak, o'ynash uchun, ta'lim olish uchun, davolanish uchun, yana nimadir ketadigan sarf xarajatlarni hammasini ota ta'minlashi kerak. Bu vojib hukmdir. Kim shuni iymon e'tiqod bilan shariatning hukmi deb vijdonan bajarsa, vojib ibodatni bajargan shaxs sifatida savob oladi. Kim bunda bolasini haqqini paymol qilsa, nafaqasini bermasa yoki nafaqa berishdan nuqsonga yo'l qo'ysa, vojib ibodatni qilmagan yoki undan nuqsonga yo'l qo'ygan inson sifatida Allohning huzurida gunohkor, farzandi va jamiyat huzurida jinoyatchi bo'ladi va jinoyatchidan mahkama yo'li bilan jamiyat bolasini haqqini tortib olib beradi. Bolalarni ota-onadagi bardavom eng ulug' haqlaridan biri tarbiya haqqidir. Har bir tug'ilgan farzand go'zal tarbiya olish, iymon e'tiqodli bo'lib o'sish, taqvo ibodatli bo'lib o'sish, go'zal insoniy islomiy sifatlar bilan sifatlanib o'sish, halol pok, go'zal bir inson jamiyatni yaxshi a'zosi bo'lib o'sish o'shining ma'nodagi tarbiyalarni olish haqqiga egadir. Mana shu haqni ota-ona joriy qilishi kerak. Bajarishi lozim. Bunda ulamolarimiz juda ko'p gapirganlar, oyatlardan dalil keltirishadi, hadislardan dalil keltirishadi.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ey iman gətirənlər, özünüzü həm, əhli ayalınız, balaçaqınızı həm dozaq otudan saxlayın. Dozaq otudan saxlaşqan deyib olandı, deyib soruşqan da təlim verilişinə bolandı. Qorqatış bilən bolandı, deyilgən. Bu barədə cüdə köp aytamız, Rasulü Akram aleyhissalatu vəsəlamın büyük bir hadisləri var. Kullu mavludun yuladu aləl fitrə, fəəbəvəhu yuhəvvidənihi və yumacisənihi və yunasıranihi. Har bir farzand sof tabiat bilan tug'iladi. Ota-onasi uni yo yahudi, yo majusi, yo nasroniy qiladi. Demak, tug'ilgan farzandni tabiati sof, musaffo bo'ladi. Ota-ona nimani taqdim qilsa oladi. Otasi masihiy bo'lsa, masihiyligini ta'limotini kundan-kunga o'zi ham qilib ko'rsatib, ham aytib boraversa, bola shuni qabul qilib, o'sha qarab o'sadi. Yahudi bo'lsa yahudiylikni, majusi bo'lsa majusiylikni. Islom sof tabiat dini. Endi musulmon ota-ona o'zini farzandiga ana shu sof tabiat dinini ta'limotlarini aytsa, o'zi qilib ko'rsatsa, juda oson yuqadi. Tarbiya insonni kim bo'lib yetishishi uchun sabab qilib qo'yilgan Alloh taolo tomonidan. Alloh bu dunyoda kechadigan jarayonlarni bir-biriga sababiyat qonuni bilan bog'lab qo'ygan. Biri bo'lmasa ikkinchisi yuzaga chiqmaydigan qilib qo'ygan. Misol uchun, och qolgan kishini qornini to'yg'izish sababi ovqat yeyishdir. Ovqat yemasa to'ymaydi. Sabr qilishi mumkin, bir necha kun chidashi mumkin, lekin to'ymasligi aniq. Chunki Alloh qonunni shunday qilib qo'ygan. Xuddi shuningdek, bolani tug'ilganda o'zicha qo'yib qo'ysa, o'zidan o'zi yaxshi bo'lib qolmaydi. Uni yaxshilab tarbiyalasa, sabr qilib ota-onasi tarbiyasini go'zal qilib o'stirsa, keyin yaxshi inson bo'lishi bor. Alloh tarbiyani ana shunday sababchi qilib qo'ygan. Ana shu narsani mu'min musulmon ota-ona yaxshi bilishi, o'zlari go'zal namuna o'rnak bo'lish bilan birga tarbiya uchun zarur bo'lgan barcha narsalarni qilishlari farzdir, vojibdir. Mas'uliyatdir, majburiyatdir, buni bir lahza ham unutishga ota-onaning haqqi yo'q. Farzandlarning buyuk haqlaridan biri haq, uni paymol qilishga hech kim botin olmasligi kerak. Ana shu tarzda farzandlar yetuk bir insonlar bo'lib, balog'at yoshiga yetsa, demak o'g'il-qizlarni uyli, joyli, oilali qilib qo'yish ham ota-onaning burchlaridan farzandlarni haqlaridan hisoblanadi. Ana undan keyin endi katta inson nimasiga o'tadi, endi o'zi ota bo'lish, ona bo'lishga nomzod bo'ladi. Bu yoqida endi ota-onasidan ko'rganini o'zining bolasiga qaytarish jarayoni boshlanadi. Mana shu haqlar, demak, bizning dinimizda 14 asr, 15 asrdan beri amal qilinib kelayotgan buyuk haqiqatlardir. Bunaqa qilib, bugungidaqa qilib ilmiy asosda aytib berilmagandir, lekin xalqni ichida mana shu tushuncha bor. Otalik burchini anglash, onalik burchini anglash, bolasini uchun demak harakat qilish. Lekin ba'zilar xatoga yo'l qo'yishi mumkin, ba'zilar unutishi mumkin, ba'zilar beparvolik qilishi mumkin. Mana shunaqa holatlarga biz demak chek qo'yishimiz kerak. Mana shu tushungan, bilganlar bilan birga bo'lishimiz kerak. Shularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Va go'zal tarzda farzandlarimizning o'zimizdagi haqlarini ado etish paydan bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga farzandlarimizni haqqini joyida sharaf bilan ado etish baxtini muyassar qilgan bo'lsin. Qarindoshlik ma'nosi bizning dinimizda juda ham alohida ahamiyatga ega bir mavzu sifatida ta'kidlangan.